Aka, siz bilan gaplashuvim. Qalaysan, yaxshimisan, charchayapsan? Charchayapsan. Первый встречный san g'alati emasmi? Qani, nima telefon? Tasvirlama, sotasan, telefon sot. Nima model bu, aka? iPhone 9. Aka, manimcha, nima telefon tutayotganingizni ham bilmasangiz kerak. Jinniroqmisan sen? Biz faqat iPhone olamiz. Qizlardan olasanlar, to'g'rimi? Faqat. Bolalardan ham olamiz. Olma, sot. iPhone emas bu. iPhone 32 ming dollar turadi, bilasanmi? 32 ming? Ha, tartar degan, tartar. Qancha bo'ladi? Ko'p bo'ladi, to'g'rimi? E, bilmadim endi, sendan so'rayapman o'shani. Sotasanmi, sotmaysan? San sotyapsan, men olishim kerak. Nechi pul bo'pti? Чехол, пихол, зарядчик, tiqadigan paybill ichida puli ham bor. Nechi pul? 15 ming so'm. Реальный roq summani. Bo'lishmi? Реальный roq? Ha. 27 ming qilib beraman, bo'ladi. So'mdami? Dollarda, san. 100 ming so'm bo'lsa olaman. So'm bo'lib. Коробка dokumenti bo'lsa 100 ming so'm. Коробка документ. Bo'pti, qani iPhone bormi? iPhone? U puli. Nechisi bu? 18.